Yollarda xavfsiz harakatni ta'minlash, yo'l transport hodisalarining bir vaqt oldini olish maqsadida respublikamizda amalga oshirilayotgan chora-tadbirlarning barchasi piyoda va haydovchilarning hayotini asrashni maqsad qilganligini to'liq anglash harakat ishtirokchilari tomonidan amal qilinishini ta'minlaydi. Biroq bugun hamma ham aslida o'z xavfsizligi uchun xizmat qiluvchi qoidalarga amal qilishni xohlamasligi juda achinarli. Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan Urganch shahrida harakat tezligi 60 km tushirilgan ko'chalar ommaviy axborot vositalari va internet tarmoqlari orqali takror e'lon qilinib, sanab o'tilgan. Hozirga kelib esa ushbu ko'chalarning barchasiga 60 km tezlikni bildiruvchi yo'l belgilari to'liq o'rnatilib bo'lingan. Shu bilan birga mazkur yo'llarda harakatlanayotgan multiradarlarning funksiyalari ham cheklangan 60 km tezlik bo'yicha xizmat olib bormoqda. Bu esa faqat sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olishga xizmat qilishini barcha birdek his qilishi va to'g'ri qabul qilib salbiy talqin etmasdan har kim o'zi va atrofidagi boshqa harakat ishtirokchilariga xavf tug'dirmay yo'l harakat qoidalariga amal qilishingizni so'rab qolamiz. Unutmang, davlatimiz tomonidan qabul qilingan har bir qoidalar, jarayonlar kuzatilgan va keng tahlil etilgan tarzda inson hayotini asrashni ko'zlab ishlab chiqiladi. Shunday ekan, sizdan faqat o'z hayotingizni asrash uchun o'sha qoidalarga amal qilishingizgina talab qilinadi.